Tarixiy voqea. Vatan ozodligi uchun kurashgan 115 nafar ajdodlarimiz oqlandi. 2021 yil 25-avgust kuni O'zbekiston tarixida o'ziga xos voqelik bilan yodga olinadi. Aynan shu kuni 115 nafar vatanparvarlarimiz O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi tomonidan oqlandi. Tarixdan ma'lumki, vatan ozodligi va erki uchun jonlarini fido qilgan qanchadan qancha ota-bobolarimiz sobiq sho'rolar davrida zindonlarga tashlangan, qatl etilgan va surgun qilingan. Ularning barchasiga 3 nafar shaxs bir parcha qog'oz bilan hukm chiqarib tashlayvergan. Ularga hukm chiqarishda hech bir huquqiy qonunga amal qilinmagan. Qoralanuvchilarga himoyachi, tarjimon berilmagan. Jinoyat ishlarini o'rganish jarayonida uyushtirilgan soxta dalil va guvohlardan foydalanilganligi aniqlangan. Siz ularni eslasak, ular doimiy hayotda. Siz ularni oqlasak, keyingi avlodlarimiz keyingi hayotiga Shulardan 115 nafar shaxsga oid 6 ta jinoyat ishi Oliy sud tomonidan ko'rib chiqilib, barchasiga qo'yilgan tamg'a olib tashlandi. Endi ushbu vatanparvarlarimiz qonuniy tarafdan ham oqlandi. Endi ularning azobli va og'ir hayotini aks ettirgan vatanparvarlik ruhidagi tarixiy kinolarni tasvirga olsa ham bo'ladi. Yuqorida nomlari qayd etilgan shaxslar jinoiy hodisa yuz bermaganligi munosabati bilan O'zbekiston Respublikasining 1929-yil tahriridagi Jinoyat kodeksi 59-chi, 58-chi, 67-chi, 78-chi moddalari bilan aybsiz deb topilsin. Jinoyat ishining ularga oid qismi Jinoyat protsessual kodeksining 83-chi moddasi 1-chi bandiga asosan harakatdan tugatilsin. Sud jarayonida Toshkent viloyati Qivray tumanida tug'ilib yashagan G'afur Sultonovga oid jinoyat ishi ham ko'rib chiqildi. G'afur Sultonov 1930-yil 27-oktyabrda Markaziy Osiyo Birlashgan Davlat siyosiy boshqarmasi muxtor vakili qoshidagi uchlik kengashi qarori bilan otuvga hukm qilingan. Oradan 91 yil vaqt o'tib, G'afur Sultonov oqlanishi haqidagi Oliy sud hukmini evarasi G'afurov G'afur xursandchilik ko'z yoshlari bilan tinglamoqda.